prezident shavkat mirziyoyev 1 aprel kuni yoshlar o'rtasida ommaviy sportni rivojlantirish chora tadbirlari bo'yicha yig'ilish o'tkazganidan xabaringiz bor unga ko'ra mamlakatda jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish uchun keng sharoitlar yaratilgani jumladan so'nggi 3 yilda 118 ta sport majmuasi mahallalarda yetti ta sport maydonchasi foydalanishga topshirildi shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 yil 18 fevraldagi farmon va qaroriga binoan sportni rivojlantirish vazirligiga mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan birga yil davomida olti million nafar o'g'il qizlarni ommaviy sport tadbirlariga qamrab olish vazifasi qo'yildi buning uchun o'ninchi apreldan boshlab mahalla tuman viloyat va respublika bosqichlaridan iborat ommaviy sport tadbirlari o'tkazilishi belgilangan bo'lib joriy yilning to'qqizinchi aprel kuni ellikqala tumanida mahallalarda istiqomat qiluvchi qi, yoshlar o'rtasida sport turlari bo'yicha ommaviy musobaqalarning ochilish marosimi bo'lib o'tdi ochilish marosimiga elliqila tuman hokimi o'rinbosari usmonbek rajabbayev sportni rivojlantirish bo'limi boshlig'i o'tkir satimov tuman yoshlar ishlari agentligi bo'limi boshlig'i alisher xudoyberganov tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumta'lim maktablarining jismoniy tarbiya fan o'qituvchilari va bolalar o'smirlar sport maktabi trener o'qituvchilari ishtirok qilishdi ochilish marosimida so'zga chiqqanlar mahalla yoshlariga musobaqa tartib va nizomi haqida ma'lumotlar berib ishtirokchilarga omad tiladilar shuni alohida ta'kidlash kerakki bu kabi ommaviy sport musobaqalarini muntazam o'tkazish yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va ularda sportga bo'lgan qiziqishini yanada shakllantirishga hissa qo'shadi